Assalomu alaykum. Siz bilan diydorlashib turganimizdan bag'oyat mamnunmiz. Efirda yana ikki eshik orasi ko'rsatuvi va bugungi mehmonimiz shoir Chorshanba Garuziyev. Chorshanba aka, sizni ko'rsatuvimizda ko'rib turganimdan bag'oyat mamnunman. Juda xursand. Kelganingiz uchun rahmat. Endi biz har doim shoirlarni, yozuvchilarni ko'rsatuvimizga taklif etamiz va ozgina hayotlaridan, she'rlaridan xabardor bo'laman-da, keyin o'shandan ta'sirlanib ba'zan taklif etamiz. Ismingizni buvingiz qo'ygan ekanlar, uyimizda 4-chi sham yondi deb. Chor sham, ya'ni 4-chi sham. Ba'zan shunaqa bo'lib qolganmi hayotingizda, ismingizdan uyalgan yoki yoqmagan shu ism sizga nima uchun mening ismim bunaqa, hech kimda yo'q ism menga qo'yilgan ekan deb bo'lganmi shunaqa? Boshda bo'lgan shunaqa. Chunki ko'plar ismini chorsham emas, bu yoqdan kelgan ekan. Biz tomonda bor, Buxoroda, Qashqadaryoda chorsham ismi bor. Lekin chorshanba deb aytganlarga sal xijolat bo'lgan joylarim bo'lgan, nega qo'ygan ekanlar deb keyin Bahovud Naqshbandni bir ajoyib gaplarini o'qiganmanda, u kishi shunday qilgan: shamga o'xshab yashang, toki o'zingiz qorong'ulik deb bilsangiz ham olamga ziyot tarating, nur tarating degandan keyin bu qanaqadir buyuk hikmatda. Shundan keyin sulhida buvimdan minnatdor bo'lganman va ismim taxallusga aylanib ketgan. Demak, men oilada 4-chi shamman, hayotda ham shiorim shu. O'zim qayerda bo'lishimdan qat'iy nazar, qorong'uda bo'lamanmi, zulmatda bo'lamanmi, ozgina yorug'lik, nur taratsam degan murod maqsadni yashayman. She'rda o'zi ham shuda. She'r ham qalblarga nur bo'lib kirish kerak, uni ko'ngli yoritish kerak deb shunaqa tushunaman. Shu uchun bu ism berilganda Allohdan ming bor roziman, xursandman. Ba'zan nurni ham ayash kerakmi-kan? To'g'ri, nurni ham bir me'yorda sarflash, chunki uzoq umr, uzoq hayotga tayyorgarlik ko'rish kerak deyman-da. Ba'zilar yarq etib yondi-yu, yana so'nib ketdi degan gaplar bo'ladi-da. Shuning uchun mo'ljalni, manzilni uzoq olish kerak hayotda. Misol uchun shoirda hayotdan kelib chiqa oladigan bo'lsam, men shu Buxoroda tug'ilganim uchun yoshligimda bilmayman o'zim. Bahovud Naqshband ziyoratgohiga boraverganman beixtiyor. Hech kim birov aytgan yo'q, majbur qilmagan. Bu yerda darvozalar qulflanib, zanglab yotgan qushlar bo'lardi. Shu tirqishlardan qaraganman-da, bu ruhlar meni chaqirgan ekan, chorlagan ekan-da. Chunki meni qonimda ushlarni ma'lum ma'noda qonlari bor. Qolaversa, ular o'zi yotgan joyida atrofni mag'firat qilib turar ekan. Hifz-i himoyasiga olar ekan. Insonlarni ezgulikka chorlar ekan-da. Said Amir Kulol, Bahovud Naqshband va yetti pirlar shular chorlayverganda. Bu birinchi tomon. Ikkinchi tomondan Buxoroga ko'p borganman. Bizda o'sha bahor paytlari, havo ochiq bo'lgan paytda 12 km uzoqlikda minora ko'rinib turadi. Endi yaqinroq borib ko'rishga, samo ne deysizmi, boshqa madrasalar deysizmi, maqbaralarga borib nimaga bor ekan, bularni hayoti qanaqa bo'lgan ekan deb juda qiziqqanman-da. Bu ham mani ruhiyatimdan, qon-qonimda avlodlardan o'tib kelayotgan o'zini anglash, o'zini kimligini bilish savoli turgan. Afsuski, har doim men bu dunyoga nimaga keldim degan savolni berish kerak inson deysiz-da. Shu anglagan, o'zini anglay boshlagan ekan har bitta inson beradi. U paytda javob topish qiyin edi. Masalan, turkiy xalqlar deymiz. Qayerdan kelib chiqqan, qayer bularni tarix qanaqa bilmasdim-da. Keyin turk xalqlarining tarixini o'zimizda avlod ajdodlarimiz kelib tarixlarini shajaralar qilib o'rganib, ularni hayotini ham bichishga harakat qildim. O'sha manzilni uzoq olish kerak deganim shundan. Chunki bitta Buxoroni oladigan bo'lsak, minglab shunaqa ulug' isimlar, ulug' voqealar tarixlayotdiki, uni hali qancha yillar davomida yozish kerak. Oxiriga yetib bo'lmaydi. Faqat ular haqida she'rlar, dramalar yoki bir narsalar yozib kelyapmiz. Bu bir dengizdan tomchi olganday gapda. Buyuk yozuvchilar chiqib, balki kelajak buyuk shoirlar chiqib buni yoritsa, bu xalqimiz uchun juda bitmas xazinada bu. Nafaqat Buxoro, butun yurtimizda. Bilasizmi, bir she'ringizda ko'pincha g'amni ko'rdim. Shu nechinchi yillar davomida yozgansiz-da, hammasi nido, g'am,
mayli o'sha deylik talabalik davringizmi, o'sha bitta xonada talabalar tiqilib yashagani, siqilib yashagani, qiynalgani, azor yegani, musofirlikning tashvishi, g'amni biz o'zimiz chaqiramizmi? Yo, g'am bilasizmi, shoir ko'ngliga, qalbiga kelgan narsani yozadi-da. Nimani his qilsa, shuni yozadi. Yoshligida uncha anglab yetmasligi mumkin. Qayerdan kelyapti, nima uchun kelyapti deganda. Bu o'sha shuro tuzumini ta'siri. Men aytyapman, mana Bahovud Naqshbandiga kira olmaganman, tarixlarni bila olmaganman. Yoki yot g'oyalar inson maymundan tarqalgan degan bular bor. Alloh vaholanki bu yerda masjidlar, madrasalar, ba'zi bizni o'sha eskilikdan xabardor kishilar Alloh haqida gapirishardi yoki bizni buyuk-buyuk siymolarimizni, she'rlarni o'qirdik Navoiylarda, lekin nega boshi olib tashlangan? Alloh degan joylar nega olib tashlangan degan savollar tug'ilardi. Demak, o'sha davrni ta'sirini qanaqadir o'sha ichki tug'yonlarim, o'sha men istagan, men anglamoqchi bo'lgan haqiqatni angla olmayotganligim sababidan kelib chiqqanda, sizga savol tug'iladi, shunga javob topmasangiz albatta qayg'uga botasiz. Shu savolga javob topmay hayotdan o'tib ketish bu insonga xos bo'lmagan, chunki siz o'zingizga o'zingiz doim savol berasiz. Nima uchun men bilan shu voqea sodir bo'ldi masalan? Voqil bu sodir bo'ldi emas. Unaqa deb savol bermayman. Nega shu voqea nega shunday bo'ldi? Nega shunday qilib bo'lyapti? Buni ildizini men bilan ham turib keladi. Har bir voqeaning endi falsafada bor bu narsa, sabab va oqibat. Har bir voqeaning sababi bor, to'g'rimi? Ijtimoiy sababi bor. Buni ezoterikaga ham bog'laysizmi? Insonning taqdiri belgilangan. Lekin sohib ixtiyorlik bor. Maturidiyda ta'limoti shu, insonda sohib ixtiyorlik bor. Ma'lum ma'noda ixtiyor berilgan. Shu hayotni qanday yashash, qanday o'tkazish, nima bilan mashg'ul bo'lish, chunki bizda har birimizda iste'dod bor. Iste'dod ma'lum ma'noda berilgan. Iste'dod bo'lmasa, hunarmand bo'lish qiyin. Yoki yozuvchi shoir bo'lishi mumkin emas. Shu iste'dod borligi, faqat uni rivojlantirib, bilim, mehnat, iste'dod, Abdulqahhor gaplari, shu uchta narsa bo'lsagina ijodkor bo'lishi mumkin. Shu narsalarni tarbiyalash kerak insonda o'zida-da. Faqat berilganiga kifoya qilish bilan bo'lmaydi. Chunki bilim olmasa inson qanday qilib tafakkur qilishi mumkin? Lekin bilim olganning ichida o'zi minglab savollar tug'ilib kelaveradi-da. Nega degan narsa-da. O'sha uchun mana shu savollarga javob topishdi o'zi. Shularni ichiga kirib izlanishdi o'zi katta zavq bu va ijodga yetaklab keladi. Agar shoirlik yoki yozuvchilik bo'lsa shunga olib keladi-da. Va shundan chiqargan xulosalari, chunki ijodkor odam xalqdan bir qadam oldin yurish kerak deyiladi. Oldindan ko'ra bilish kerak. Oldindan da'vat etish kerak ularni shu yo'lga qayerga borayotganligini yoki ko'ra olmagan narsani ko'rish kerak-da. Mana shu o'zi shoirlik yozuvchilik bo'ladi-da. Shoir tarbiyachimi? Tarbiyachidan ham balandroq turadi. Tarbiyachi misol uchun faqat maktabda tarbiya berishi mumkin, bog'chada tarbiya berishi mumkin, ma'lum ma'noda o'rtadi. Insonni shoir kishi hamma tomonlama yashashga, hayotdan zavqlanishga, ko'rolmagan narsalarni ko'rsatishga o'rgatish kerak-da. Shoirlik bu ezgulik. Insonga ezgulik tarqatish. Insonlar nima uchun shoirlarni o'qishadi? Chunki ularda ma'rifat bor, ma'naviyat bor. Hammasi mujassam. Istagan savolni Alisher Navoiy asarlarini topish mumkin deyiladi. Navoiy kirmagan sohalari, yozmagan sohalari yo'q. Bu mana buyuk shoirning xislati fazilati. Biz u darajaga misol da'vo qilish olmaymiz, lekin biz ham shundan kelib chiqqan holda insonlarga nimadir berishni. O'sha takror bo'lsam aytaman, Erkin Vohidning buyuk so'zlari bor. Xalq ustozi men esa tolib, so'z durlarini termoqdir ishim, odamlarning o'zidan olib, o'zlariga bermoqdir ishim deydi. Biz o'shani chiroyli qilib anglatib, go'zal misralarda berishimiz kerak-ku, shunday ekanini anglasin. O'zini anglashga insonni ma'lum ma'noda yordam beramiz, undaymiz, qo'zg'aymiz. Chunki mudrab yotgan insonlar bo'lishi mumkin, ko'rolmayotgan insonlar o'sha hayotini bilayotganlik bo'lishi, adashgan insonlar bo'lishi mumkin. Shoir yo'l boshlovchi, shoir yo'l ko'rsatuvchi bo'lishi kerak ma'naviy ma'noda. Sizning zaif jihatlaringiz bormi? Bor. Buloqaytlik menda. Endi bu fe'l-atvordan kelib chiqadi-da, bilasizmi? Bu misol uchun fe'l-atvorni yillar davomida tarbiyalab bo'ladimi, yo'qmi? Qiyin.
tarbiyalash mumkin. Men aytayapman, o'sha shura davrida qolgan ba'zi narsalar, illatlar borku, endi qani edim men shu mustaqillik farzandi bo'lsam, chet tillarni o'rgansam, original aslida asl 5-6 taraf tilni bilsam, aslida o'qisam, boshqa davlatda dunyoni kessam degan, xudoga shukr, farzandlarim shu yo'lda bo'lishyapti. Mana bular ham ma'lumotga ta'sir qiladi-da. O'sha tilla balqish degan Abdulatun buyuk she'ri bor. Ma'lumotda bizni yashagan qobiq qishloqda ma'lumotda atrofdagi kamchiliklar deymizmi, o'shalarning ta'siri saqlangan. Inson yillar davomida uni shakllantirib, o'zgartirishga harakat qiladi, baribir erisha olmaydi. Qolgan tomonlari bor-da. O'sha yerdan, o'sha vaqtdan qolgan tobiylik sizda bormi? O'sha odamni qon-qoningizga singib ketganmi shu narsa, tobiylik, itoatkorlik? Yo, ma'lum ma'noda yengishga harakat qilganman. Ma'lum qaysidir jihatdan yengganman, lekin qaysidir jihatlar baribir eslatib turadi-da. Misol uchun mana tush sirli insonga-da. Ba'zida shunaqa tushlar ko'ramanki, yomon tushlar yo qo'rqinmalar, nimaligining sababini o'ylab ko'raman-da misol uchun-da. Demak, qanaqadir tushgan hech bo'lmasa tushda ma'lum qiladi-da. Tushda she'r ham yoziladi. Bu biz anglamayotgan narsani, ruhimizda, ichimizda bor narsalarni biz anglamagan paytda yo esdan chiqarib paytda tush orqali kirib kelishi mumkin. Yo tush orqali eslatishi mumkin. Yoki ota-onamni tush ko'ra boshlasam, ularni sog'inganimni bilaman-da. Bu bir shunaqa bir jarayonda qani edi inson ojiz banda deb bekor qilmaydi. Ma'lum ma'noda bor, lekin ularni yengib yashayman. Hayotga bo'lgan ishq, muhabbat, havas borligi uchun ularga uncha parvo qilmayman. Kelgan paytda ham yoki shunaqalarga duch kelgan paytda unutishga, boshqa narsamdan chalg'ib uni yengishga harakat qilaman. Uyda byurokratmisizmi yoki demokratmisiz? Demokratman uyda. Uyda erkinlik. Biz misol uchun farzandlarim mana ko'p sohaga qo'yganmiz. Musiqa sohasiga ham, sport sohalariga ham, til sohasiga qo'yganmiz. Shoir bo'lishni ham istaganman misol uchun da. Ma'lum yoshliklarda ozgina qiziqishi bo'ldi, lekin ular xalqaro iqtisodiyot, chet ellarda o'qishni istasiz ingliz tilini. Janubiy Koreyaning Chonbuk shahridagi Chonbuk milliy universitetini katta o'g'lim tugatib, hozir O'zbekiston Koreya qo'shma universitetida bittasi magistraturada ishlayapti. Dunyoda bo'lishyapti. Mana misol uchun mana shu oddiy nimani ham mana shu yozg'ichni ham Saigon, Vietnamdan olib kelishganda, ajoyib nimalar edi. Menga nima olib kelish kerak desam, men aytaman, menga kitob iloj bo'lsa, qalam va daftarlar olib kelgin deyman, menga yozib shu kerak deyman-da va sizga shuni savolirsan, savol qilaman. Istalik manasida. Shuning o'zi yetarlimi ekan? Qalam, daftar, ruchka. Chegarani nimada bilasiz? Choyda chegara yo'q. Meni nisbiy tushunchada bu yerda o'sha insonni imkoniyatidan kelib chiqish kerak. Masalan, shoir odam hamma sohani bilish kerak. Hamma sohani bilmasa, qalam tebrata olmaydi. Yo'q, u sahada yoza olmaydi. Baribir qalbini qayerda turtdi. Mana shu narsani bilmadim-ku, misol uchun. Mana shu bir yangi ilm yoki yangi bir orol topilibdi, yangi bir xalq bor ekan misol uchun-da, yo tarixiy nasl topiladi-ku, shu tarix bilan bog'liqda. Shu narsalarni bilmasa ham qanaqadir uning ichida kemtirlik bo'ladi-da. Hamma narsadan voqif bo'lish kerak. Inson ozod kuchday bo'lish kerak, shoir odamda. Parvoz qila bilish kerak-da. Misol uchun o'sha ulug' valiylar o'zlarining ruhlarini chiqarib, osmonda turib yoki boshqa olamlarga borib kuzatishgan, o'zlarini hatto kuzatishganda hayotini. Shu darajada she'ringiz, mana shu she'ringiz, mana shu she'ringiz sizni bir kuni ketaman uzoq, uzoqqa. Hech kim topa olmaydi mening izimni. Yuzimni yuvaman zilol buloqqa va yuksak cho'qqiga tikib ko'zimni. Shunda g'oborlarim ketarlar tarqab, erkin nafas olib ozod yurarman, kim bilsin, balki eh valiylar alqab kunduz kunlarda yulduz ko'rarman. Balki ruhimni ham ko'kka uchirib tomosha qilarman istaganimcha. Qushlar, kapalaklar dil rozin aytib menga og'ushini ochadi uncha. Chiroyli satrlar, chiroyli so'zlar. Qanday imkon bo'lsa-yu inson o'zini har doim ham kuzata olsa, ruhiyatini, o'zini, fe'l-atvorini nazorat qila olsa, siz qay tarzda, qay holatda erkinligingizni bo'g'ishga majbur bo'lasiz? Endi insonda, baribir insonda hamma inson qatori yashaymizda, bu shoirlik ma'lum muddat bo'ladi. O'sha ruhni parvoz payti. Ilhom qayerdan keladi deganda ko'p izlaganman. Ilhom deymiz, nima bu, qayerdan keladi degan oxir topganman, g'aybdan kelar ekan. G'ayb faqat yaratganga ma'lum olam. O'shadan keladi. O'sha uchun Qur'onda ham bor, g'ayb olam faqat o'ziga, insonga berilmagan. Shu ma'noda o'sha ma'lum muddatda she'rlar, g'azallar, ma'lum soniyalar bo'lsa, kattaroq nimalar ma'lum bir 10 kun, 15 kun, bir oy davom etishi mumkin. O'sha ruhi bilan, nima bilan. Boshqa paytda bir oddiy insonmiz. O'sha jahl odamga duch kelasiz.
yomon bir voqeaga tushib kelasiz. Har xil voqeaga tushib kelgandan keyin albatta sizga ta'sir qiladi-da. Uni mohiyatini izlashga harakat qiling, lekin sizning ixtiyoringizdan tashqari narsa-da. Hayotda bo'ladigan voqealarda, masalan, oddiy o'lim, yosh qancha do'stlarim, agar shoirlarni aytadigan bo'lsam, qancha-qancha shoirlar yosh-yosh o'lib ketishdi-da. Ko'z o'ngimda yomon yotib yoki ustozim yonimda jon bergan paytlar bo'ldi-da. Bu meni kuchim yetmaydigan, meni ixtiyorimdan tashqari narsa-da. Lekin qanday qilib shunga befarq bo'lish mumkin-da? Yurak-yurakdan ezilasiz. Endi bu ezgilik sizni hayotingizga ta'sir qilyapti, ruhiyatingizga ta'sir qilyapti, oilangizdagilarga, atrofga ta'sir etayotganini bilasiz, aqlan bilasiz. Lekin ruhga, qalbga, ko'ngilga shoir agar qanday o'zini cheklaversa, buyruq beraversa, ilhom kelmay qoladi. O'sha ozod bo'lish kerak-da inson ma'lum ma'noda. Shu ana shu ozodlik bu ijodga boshlaydi-da. Masalan, hamma narsadan ustun qo'yish kerak. Ijod chunki sizga berildi. Minglab odamdan bittasiga berilgan bunaqa imkoniyat bo'lishi mumkin. Siz yozgan narsani boshqa hech kim yoza olmaydi. Bu tabiiy narsa-da. Ana shu kelgan paytda, o'sha ruh kelgan, ilhom kelgan paytda odam his qiladi. Tushda agar g'ofil bo'lib qolsak, tushda tug'iladi. İki qator men eslab qolam, ikki qator shunday o'sha paytda yozib qo'yib, keyin uyg'ongandan keyin u davom etiladi. Necha yoshingizdan boshlab she'r yozdingiz? Birinchi she'rimni 15 yoshda yozganman. Bizda avlodda shoir yo'q, atrofda ham shoirlar yo'q. Shu bahor kelishi menga ta'sir qilgan. Hamma yoq ko'm-ko'k, beixtiyor qo'limga qalam olib yozganman. Taxminan shunday. Baland qorda erir musqorlar, quyosh nuri qilganida kor, yerni bo'rtib chiqarmaysalar, yangi fasl boshlanar bahor deb. Yani ketganman, ketmonot orqalarda dehqon deb oxirida odamlarni chorlab danaga boy bermaydi vaqtini zinhor. O'z burchini ado etgandek tabiatni uyg'otar bahor deganmanda. Bu bahor bilasizmi, keyin o'qisam Navruz haqida ko'p narsalar o'qdimda, hatto yer ostida yotgan ilon ham Navruz kelishini bilar ekan, bir ag'ana bo'lar ekan-da. Hali tashqari chiqish yo'q. Shu ham his qilar ekan-da. Insonlarning qonidagi o'zgarish, tabiatdagi, jonivorlardagi hamma o'zgarishlar bahordan boshlanadi-da. Demak, shoirlik ham ma'lum ma'noda bahorda uyg'ongan bo'ldi. Endi bu shoir she'rni yozgan ekan, nima qilish kerak? Nima qilishni bilmasdan shu gazetadan o'qirdik, shuni olib bor 3 kun gazetaga kira olmaganman-da. Ya oxiri so'rashgan Umid Toshev degan akamiz bordi. Rahmatli. Nima qilib yursam 3 kundan beri ko'ramasdim. Mana she'r yozib kelgan. Men xijolatni aytganman-da. Juda yaxshi olib kelibsan deb berib, keyin Nasrim Faxriddin degan nomga shu kishiga berib, mana shu shoir bo'lib juda yaxshi deb keyin olib qolganlar-da. 3 kundan keyin she'rim gazetaga chiqyapti. Men hali maktabga yetib kelmasdan shov-shuv. Chorshamning she'ri chiqibdi. Ota-onamga kelib nima qilishgan bir katta voqea bo'lganda, bu chekka qishloqda mana bir ruh berib, ruh berib, keyin o'sha uzoq yo'lni, mashaqqatli yo'lni, poyonsiz oxiriga yetib bo'lmaydigan yo'lni keyin Toshkentga kelib, ulug' ustozlar bilan bo'lgan shogirdlik, ustozlik maqomida yangilaganman-da. Insonga har doim kimdir yordam beradi, to'g'rimi? Endi sizga ham turtki bo'lishgan, to'g'rimi? Turtki bo'lgan, kimdir yordam bergan, kimdir qo'llagan, kimdir qo'lingizdan ushlab yetaklab olib borib, kim bilandir tanishgandir. Nimaning oqibati deb o'ylaysiz bu? Bu o'sha bilasiz, taqdir deymiz, taqdir. Mana shu buyuk insonlarga duch kelgan. Geografiya tarix o'qituvchisi bo'lgan Marton Xolbekov degan. Bu kishi urushni butun boshdan oxirigacha yelkasida o'sha 24 kilogrammlik man o'tgan inson. Bu odam shu qanday bir tafakkurli odamki, shuro davrida o'sha paytdagi kamchiliklarni, illatlarni aytardilar. Bunday bo'lish kerak, chunki tarixda o'qiganlarda bunday bo'lish kerak deb bu kishi boshlanish, men uchun boshlang'ich ta'limni berganlar. Hali to'liq anglaganim yo'q. Shoirga ham reklama kerakmi-kan deb o'yladim-da. Endi baribir sizni masalan ma'lum bir qatlam taniydi. Shiriyat ahli taniydi, deylik. Matbuot taniydi. Lekin shoirga reklama kerak. Bugungi zamonga qaytaylik, hozirgi zamon haqida gapiraylik. Yo'q, kerak, bilasizmi? Bu targ'ibot, tashviqotda zarari yo'q. Yaxshi ma'noda, yaxshi narsa. Chunki sizga nima yetishmayapti sizni reklama qilish uchun? Yo'q, menga hamma narsa yetardi. Men hech shikoyatim yo'q. Men ajoyib hofiz ekanmiz, Ahror Usmonovdan behad minnatdorman. O'sha
borgan sari degan shuni bukin Ibrohimjon Rasulov begona bahor degan kino yaratdi. Meni hozir ko'proq bo'lsa borgan sari tanishlar qilishadigan bo'lishadi. Borgan sari bunday bo'lyapti, borgan sari bunday bo'lyapti. Bu endi bilasizmi, she'rni endi misol uchun men biroz san'atkorga mana shuni qo'shiq qiling deb aytganim yo'q. Biz notanish bo'lganmiz u paytgacha. Bir yildan keyin tanishgan. Misol bitta misol aytayapman, Ahror Usmon tushi borgan she'ri sari degan she'rga quybaslar nima qilganligida. Bu o'zi she'r yaxshi bo'lsa o'zi qo'shiq qanot chiqarib ketib nima qiladi. Endi qo'shiqlar bu o'sha siz aytgan reklama desa bo'ladi-da. Albatta biz she'rlarimizni kitobchi qilib chiqaramiz, gazeta jurnallarda, televizorda o'qiymiz, nima qilamiz, lekin endi bu meni ixtiyorimdan tashqari bo'lgan narsa-da. Men ishqimsa xohlayman, misol uchun o'qishlarni xohlayman, lekin eng birinchi bo'ladigan savol shu o'qishga arziydimi? Shular misol uchun ko'p uchrashuvlarda bo'lamiz-da. Men deyarli hayotim safarda o'tadi, ijodiy safarlarda bo'ladi. Shu o'qiyotgan paytda baribir kuzataman-da odamlarning ta'sirini, qanaqa bo'ladi, qanaqa nima qilishyapti. Ansi yoshi katta odamlar yoki turli ularni reaksiyasini, ularni aks nimasini ko'rganda, o'shlarning ko'zida bir chaqnoqni ko'rsam, bir nimadir tinayotgan bo'lsa, demak, ma'lum ma'noda men o'zimni o'sha yozayotganlarimni yetkazish imkoniga ega bo'lgan ekanman deb o'ylayman-da. Lekin o'sha Mirtemir ulug' shoirimiz 70 yoshida yozganlar, shunaqa she'r yozdilar. Hamma ish qo'limdan keladi. Tesha ishlatishni ham bilaman, o'qilishni ham bilaman, hamma ishni bilaman, lekin hanuz she'r yozishni bilmayman dedilar-da. Bu har bitta she'r o'sha yangi tug'ilgan farzandga bekorga aytilmaydi. Har bitta she'rni tug'ilish tarixi bor. Uni tamirda juda ko'plab voqea hodisalar bilan shunchaki yaralmaydi-da. Mana shu misol voqea bilan she'rlar deymiz, uni ham turlari ko'p, lekin har bittasining tarixi bor-da. Bu o'sha hayotdan chiqargan ma'nolardan biz bilmagan holda, bu ruhiyat bilan, ko'ngil, qalb bilan o'sha ong ostidan degan bir nimalar ham ta'limotlar bor, shunaqa deb aytdilar-da, endi qanday aytilish bilan, lekin shu ichki jarayon bilan bog'liq-da bu. Ana shundan kelib chiqib she'riyatga, she'riyatga umuman shoirlikka kasb deb qaramaslik kerak deysizmi? Bu hunar. Bu juda katta bahs bo'lgan. Abdulla Qohir aytganlar, bu hunar. Bu hammani, agar kasbni hamma ham egallashi mumkin, lekin hunarni hamma ham egala olmaydi-da. Agarda siz qaytadan tug'ilganingizda qaysi sohani tanlagan bo'lardingiz? Kasbni. Mayli, she'riyat hunaringiz bo'lib qolsin chetda. Yo'q, jurnalistlik, baribir jurnalist bo'lardim. Men butun umrim jurnalist. Baribir shu yo'lni yana tanladim. Shu yo'l, chunki men 7-chi sinfda Habiba Tillayeva degan bir o'qituvchi opamiz kelganda, biz qishloqda aktivda bo'lganmizda, birinchi eshitganman 15 yoshimda, shu endi she'r yozgan paytda eshitganman. Dunyoda jurnalistlar bor, men bir dugonam bor. Qarasin, bugun bu yerda, ertaga bu yerda, ertaga undan shunaqa doim hayoti shunaqa, radio, televideniya, nimalarda yuradi deganmanda, shunda bilganman jurnalistik kasbi borligini. Jurnalistika kasbi nima uchun ko'proq shoir, yozuvchilar, filolog va jurnalistlardan chiqadi? Chunki bular til bilan birinchi galda til. Ikkinchidan hayotda hamma qatlam, bu ham jurnalist ham hamma sohani bilishi kerak. Mana siz jurnalistsiz, biz jurnalistmiz. Ko'rsatib o'tayotganda shu bir dehqon haqida bilsak, uni sohasini bilmasak, qanaqa bilan gaplashishimiz mumkin yoki qanaqa uni anglashimiz mumkin? Tasavvurimiz bor. Yoki bir geolog haqida-da. Bilishimiz kerak-da, o'sha shoirlik bilan yaqinligini aytmoqchiman-da. Chunki jurnalistika bu eng avvalo mana safar. O'zbekistonni bormagan qishloqlarim kam desam bo'ladi. Tarixiy joylarga, hammasiga, ziyoratgohlarga borganman. Demak, bularni ta'sirida ham juda ko'plab ham bilim oshirish va bilim oshirish jarayonida ma'lumotlarda she'rlar tug'ilishiga ham sabab bo'ladi-da. Albatta, jurnalistika kasbini tanlagan bo'lardim va ko'plab shoirlarni shu sohadan chiqqanlik bejiz emas deb o'ylayman-da. Insonning abadiyligi nimada? Abadiyligi bu o'sha qilgan xizmatida, misol uchun-da. Abadiylik zabardastligicha. Zabardast shoir deymiz, ulug'masda, zabardast shoir, atoqli degan so'zlar bu, buyuk degan narsalar bor-da. Zabardastlik bu o'rta, o'rta nimada? Lekin ulug'lik, o'sha abadiylik bu o'sha endi she'riyat haqida gapirayotganim uchun o'sha hech bo'lmasa to'rt qator she'rini bilsa, misol uchun mana dostonlarni, termalarni bu xalq yaratgan deymiz. Million-millionlar kishilar yaratganda, chunki bittasi yozganini keyingisi kamol toptir, kamol toptirib xalqni ruhiyatdan, xalqni o'sha ijodkorlardan kelib chiqqan narsada, bu abadiyat, bu mangulikda, chunki u Alpomish dostonlar o'lmaydi. Yana yashayveradi, hozir ming yil bo'lgan bo'lsa, yana ming yillab yashayveradi-da. Xalqimizni o'qib, o'z tarixini, o'z o'tmishdoshlarini, hayotni qolaversa ko'radi-da. Biz ham shunga ozgina qo'sha olsak, shu bizda asosiy o'z muddaomizga yetdik desak bo'ladi-da. Sizni nima sindirishi mumkin? Yo'q, sindiradigan narsa yo'q. Oldin sindirardi. Yoshligimda misol uchun ko'p bo'lgan voqealar.
misol uchun juda ham jondan ortiq ko'rgan ukam bo'lgan. Zayn degan ukam bordi. Men shuni kelajakda buyuk inson bo'lishga ishonardim, shunga nima qilardim, lekin u 11 yoshda olamdan ketdi, bevaqt o'tib ketdi-da. Juda qayg'uga botganman. Juda qayg'uga botganman. Ha, kasallik bilan o'tgan, endi g'ofillik bo'lib o'sha vaqtda anglashilmovchilik, hattoki onamga aytmaganda, onam kasaldilar, onam men kasal deb aytsam, onam yana kasal bo'ladilar deb aytmaganda. 11 yashar bola. Kechirasiz. 11 yashar bola, onam Toshkentga ketganlar, men davolashga olib kelganman. Shuni aytmaganda borsalar, aytmanglar onam kasal bo'ladilar deganda. Shunchalik aqlli bo'lgan ekan, 11 yashar bola. Endi jigar kasal bo'lgan vaqtda o'tkazib kelgan, iloj bo'lmagan. Mana yaqinda bo'lgan voqea. 9 oyda 3ta aziz insonimdan ajrildim. 15-yil oktyabrdan 16-yil iyungacha 3ta eng aziz do'st. Birinchi bu qiyomatli do'stim Jamol Sirojning Xumi. Safarda edik, yonimizda 4 kishi yotganmiz, shu yerda ertalab tursak yoningizda, ko'z o'ngingizda jon berdi. Ertalab tursangiz, do'stingiz yonida jonsiz yotibdi-da. Ikkinchisi bu Bahodir Murodali degan mani qiyomatli akam yozuvchi edilar. O'sha ham shu peshin payti gaplashganmiz, telefonda gaplashdik, nima qilib. 2 soatdan keyin o'g'li telefon qilyapti, qanday ishonasiz-da? Shunday do'stingiz ajralganiga. U yurak nasib bilan bog'liq kelar. Va uchinchisi o'zimni eng aziz, eng to'ng'ich akam, Bahrom akam. O'sha ham endi malikim nimadir shu bir kasal o'lmaydigan nima endi oddiy kasal bo'lib boshqa anglasha olmagan qanaqa kasalligini shu 9 oydagi mana shu nima meni karaxt qilib qo'ydi. 3ta yo'qotish katta yo'qotish mana uchunda. Shundan keyin siz aytgandek bir ma'lum ma'noda endi u darajada emas, ukam o'lgandagi paytda darajada emas. Ma'lum ma'noda nima bo'ldi-da endi? Karaxtlik deymizmi, bir garanglikmi, anglashilmovchilikda hatto ha, tris bo'ladi. Nima deyotganingizni, boshqa nima qilayotganingizni ham bilmaydigan darajada, balkim atrofdagilarga ham ma'lum ma'noda bir nima aytganim, lekin chiqib keta oldim-da. Avvalo ular haqida yozishim kerak degan nima qildim-da. Yozishim kerak mana qullangancha Bahodir aka haqida ham o'sha mana Jamol Xumi yaqinida ham mana dalil dunyo masshtabi degan yoki niyat xolisdir, manzili olisdirman degan o'sha Bahodir aka haqida ham, akam haqida ham, o'sha otam ham xotira daftar tutgan ekanlar-da. Endi she'r aytgan bo'lsa ham baribir nimandir o'sha xotira daftarlari topib olganman, keyin qoldirgandim men nima qilganda. O'shalardan ular yozib nima qilish mumkin degan nimada mana shu nima bir hafta ichida shu kitobni yozdim. Bir hafta ichida endi u kishi menga ko'plab do'stim menga she'rlar, men u kishiga bag'ishlangan o'sha yuragimdagi narsalarni to'kib solishga harakat qilindi, chunki chiqarib yuborish kerak-da. Inson chiqarib yuborish kerak. Yo yig'lashi kerak, o'kirib, yo aytib berish kerak, yo yozish kerak. Inson o'sha abadiyat qonunida aytiladi, nodardim bizda-da. Biz bitta o'zimiz ko'tara olmaymiz hamma dardni-da. Bir-birimizga hamdard bo'lishimiz kerak. Bizni dardini olishimiz kerak. Dardingni olay degan gapga ko'rgan emas-da. Yoki yig'layotganda ham kelib ko'rib yelkasiga urib qo'yishlari haliga o'sha taziyada bo'lganlar, bu bir dardni olayotgandek bo'ldi-da. Odam kimdir meni xohlar ekanda, xuddi shunaqa holatlar bo'ladi-da. Endi yoshingiz o'tgandan keyin hatto-ki o'limlarga ham befarq, ota-onangiz o'tgandan keyin boshqa o'limlar, ha, qanaqadir nima bo'lib qolar ekan, lekin dardli insonlar, o'sha hissiyotli insonlar juda katta ta'sir qiladi bunda. Har bitta o'lim, har bitta narsa faqat yozib nima qilish mumkin. Ularni ruhini shod qilish emas, endi ish bo'lsa o'shalarni qilgan xizmatlarini, aytgan so'zlarni, yozgan narsalarni boshqalarga yetkazish buni. Biz yonimizda shunaqa odam bor edi, bunaqa edi degan, chunki biz hammalar o'sha uchtalar bilan dardkash edik-da. Hamma dardimizni ayta oladigan inson edik-da. Ular boshqalar bilmaydigan narsani men bilardim-da. Shuning uchun ularni yozib yetkazishga harakat qilyapman-da. Bilasizmi, biz o'zbekchilikda oriyat hamma narsadan ustun turadi-da. Hozir aytamiz, dardimizni birovga aytishimiz kerak deb. Aynan o'zbekchilikda dardini ayta olmaydigan insonlar bor. Oriyat ustunlik qiladi-da, g'urur ustunlik qiladi. Yo'q, bilasizmi, bu g'urur ustunlik qilib dardini ayta olmaslik ko'p kishilar mana ichiga yutdi deydi-da. O'sha o'tib ketayotganlarga sababmi ham ma'lum ma'noda shunaqa-da. Ichga yutgan odam umri qisqa bo'ladi. Umri qisqa bo'ladi. Dardkash bo'lish kerak-da. Hech bo'lmasa mana do'st haqida gapiramiz, ko'p bo'lmaydi do'stlar. Bitta, ikkita bo'lishi mumkin, uchta bo'lishi mumkin. Masalan, mening
ko'proq Buxoro, Samarqand, Farg'ona, Toshkent bo'lsam, shu hamma yoqda dardkash do'stlarim bor-da. Soatlab, kunlab gaplashib, bir-biriga diydorga to'ymasdan fikrlar, nima qilish kerak, shunda ochiladi-da ko'ngil. Faqat qayg'uni yutib, yutib, nima qilish bilan odam o'zini o'zi yib tashlaydi bu. Ko'p misollar shunaqa bo'ladi. Bu endi oriyat balkim sal boshqa narsadir, bu ishda dard bilan bog'liq narsalar inson dardsiz eshak, dardsiz kesak deyiladi-ku. O'sha ma'noda inson dardli. Xohlaysizmi? Hammada bir ma'lum ma'noda dard bor. Ko'p dardni yozadigan shoirlar ko'proq dardga uchraydi deydilar. Masalan, o'limni chaqiradi ko'pchilik shoirlar, to'g'rimi? Biz misol uchun yoki xonandalar masalan o'lim haqida ko'p kuylaydi-da, birdan erkin vaqtib aytuvdilar. Biz nimani gapirsak, o'shani chaqiramiz. Shu fikrga qo'shilasizmi? Shu, qo'shilaman. Haqiqatan ham misol Muhammad Yusufni she'rlarini o'qisangiz o'lim haqida, oxir erkin aka ham aytiladi erkin vaqtim ustozim. Shu o'lim haqida yozmanglar ey shoirlar degan. Abdulla aka ham oxirida o'lim haqida. Shu shunaqa. Lekin yozmaslikni ham iloji bo'lmay qoladi-da. Yozmaslik iloji bo'lmaydi chunki biz o'lim bu nima deydi endi insonni misol uchun bir olamdan ikkinchi olamga o'tishi deyiladi. Lekin shunday bo'lsa baribir hamma bu olamni yaxshi ko'radi deyiladi-da. Chunki bu olamda hali ulgurmagan qanchalar misol uchun ijodkor sifatida aytadigan bo'lsam, meni juda katta armon bo'lishi mumkin. Bevaqt misol uchun bo'lsam, qancha yozadigan yig'ib qo'ygan yillar davomida misol uchun 15 yil bo'lsa 50 yilga yaqin davom, 50 yilga yaqin vaqt davomida yozib qo'ygan, yig'ib qo'ygan narsalarim bor. Men ularni bir 10 dan birini yozganman-da hozir. Patka-patma qilib yig'ibganman, safarlar davomida tarixni o'rganib yozganman. Ularni boshqa odam yozolmaydi, faqat men yozishim mumkin-da. Chunki mening tasavvurim, mening fikrim, mening ko'nglimdagi narsalar bor. Shuning uchun nima deydi o'sha vaqtdan foydalanib vaqtni zo'ya ketkazmasdan umr qancha o'tib borgan sari shunaqa holat bo'larkan qizg'anasiz. Qizg'anasiz. Do'rmonga ketaman yoki boshqa odamlarni dala hovullariga uydan qochib, o'sha qopoli yozib yetishgan. Mana shu ko'p kitoblar bir haftada yoziladi. Farg'onaga borganimda, Farg'onaga Azam Ismoil degan bizda akamiz bor, o'shani bir xonadoni bor ekan. Bir hafta qamalib Ismoil Samoni degan tarixiy drama shu yozganman yoki mana bu Afanda aldamaydi kitobi endi bu hajviy narsalarda Muhammad Yusufga muharrirlik qilgan. Bu ham bir hafta 10 kun ichida yozilgan narsa. Bu ruhiyatni bir parvoz payti bo'ladi-da. Yoshlar bugungi kunda bugungi kun yoshlari vaqtning qadriga yetmayapti desam fikrimga qo'shilasizmi yo'qmi? Ma'lum ma'noda qo'shilaman. Ma'lum ma'noda chunki men atrofimda barib kuzatasiz-da. Masalan, o'zingizning oilangiz misolida gapiring. O'g'illaringiz misolida. O'g'illarimda ham endi ko'proq ular bittasi 11 yil chet elda bo'ldi. Hozirgisi ham 5 yildan beri chetda. Biz har kuni bo'lmasa ham kunora albatta telefon orqali so'rab turamiz. Vaqting nima qilyapsan? Qayerga boryapsan? Oilam zulhumaram doim shuni nazoratda, har doim nazorat. To'g'rimi shu nazorat balki nazorat mustaqillikni chegaralaydi va har doim sizning nazoratingizga muhtoj bo'ladi bola va muayyan bir yoshga yetganda ham sizning nazoratingizni kutib o'tiradi. Yo'q, biz uni nima qilayotganda xursand, mana bu ish to'g'ri. Hozir qayerdasan? Kutubxonadaman. Juda yaxshi o'g'lim, kutubxonada bo'lsang. Hozir nima qilding? Mana bu ishni qilyapman. Bu bilasizmi, ota uchun farzandni har bir qadami o'sha tarbiya shundan-da. Biz nima qilmasak kim uni nazorat qilishi mumkin-da? Mas'ulmiz, xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Chunki u ham keyingi kelajakda o'z farzandini Toshkentda men endi ko'raman atrofdagilarni endi kechirasiz umrini yo'q o'sha aloqa kollejida oldi yashayman. Bu bolalar darsdan chiqqan paytda bir bozorga o'xshab ketadi-da. Bir-biridan janjallar ham bo'ladi, bir-birlarini yomon voqealar bo'ldi-ku. Bularni holatini ko'rib qanday qilib unga befarq bo'lishim mumkin-da? Mani farzandim shunga yo'l qo'ymasligi kerak. Deb uni nazorat qilishga nima qilamiz-da? Lekin maqsad muroding, xo'p, sen nimaga o'qimoqchisan? Erk nimaligi? Shunday. Men misol uchun o'g'lim aytdi, men oldingi yil keldi-da, ikkinchi Durbek o'g'lim, universitetni tugatdim. Mana diplom dedi. Endi magistraturaga o'qimoqchiman. Juda yaxshi dedim. Mana hozir bor magistraturaga o'qiyapti-da. Bu to'g'ri, bu yaxshi. Lekin bolaning deylik hordiqichi, damichi sizga ayta oladimi? Men dada bugun mana qayergadir dam olishga ketyapman deya oladimi shuni? Deya oladimi? Aytadi. Yo'q, siz chegara qo'yasizmi ba'zan? Hech qachon. Men o'zim safarni yaxshi ko'raman. Biz mana Pusanga bordik deyapti. Narigi tomonga do'stlarim bilan ketyapti. Ular endi Koreyada shunaqaki 3 oy o'qish, 3 oy kanikul bo'ladi-da. Ixtiyoriy, keyin vaqtni ham o'zlari belgilashadi. Hozir bizda ham kirib kelyapti shunaqa o'qish tizimi. O'shandan foydalangan holda kursdoshlari bilan sayohatda yurishadi. Yoki mana katta o'g'lim Otabek
juda ko'p davlatlar aytdim mana Vietnam deysizmi, Kamboja deysizmi, Xitoy deysizmi, juda safarlarda yurar. Shuning ularning ishi ham u turizm, O'zbekistonning turizmi bo'lsa. Men farzandlarimga kattagina mablag' sarfladim, shuni evaziga ular mana bugungi kunda yuksak marralarni egallayapti deya olasizmi? Ayta olaman. Chunki mablag' mana biz endi o'qigan paytimiz, mana bolalarimni o'zingiz qiynalsangiz ham mablag' sarf. Xuddi shunaqa bo'lgan. O'zingizga tejab ularga sarflaysiz. Ularga sarflaganmiz. Biz yoshligimizda shunaqa bo'lgan. Nimada tejagansiz? Iqtisoddan oilani tilab tilga berganmiz. Ingliz tiliga berganmiz, pullik. Har haftada 3 kun o'qirdi. Chunki men o'zim yoshligimda orzuqiga erisha olmaganman. Bu katta alam. Men otam misol uchun urushda bo'lganlar, butun oilam boqib o'qiy olmaganlar. Lekin bizdan hammamizni oliy ma'lumotli qilganlarda. O'kishni armonlari shu farzandlarda amalga oshgan. Men ham chet elga bora o'qiy olmaganim uchun, chet tilini o'rgana olmaganim uchun shulardan biqishni albatta sport boshqarmasida tilga qo'yganmiz va doimiy o'shanga erishgan yutuqlar ham hozir xuddi shu bilan bo'lyapti-da. Bilasizmi, Chorsham aka, hayotni hamma nimagadir o'xshatadi. Kimdir o'yin deydi. Xurshid Usmuhammad masalan, o'yinga o'xshatdilar, kimdir sayohat. Men uchun bu sayohat, kim uchundir kurash, kim uchundir sabr. Siz uchun nima hayot? Hayot baribir kurash. Hayot kurashi, hayot kurashdan iborat. Chunki siz hayotda shunchaki oson erisha olmaysiz hech narsaga-da. Endi kurash degan bitta so'z bilan balki cheklanish xatodir. Bu intilishdir, o'sha olg'a yurishdir. Baribir hayotda o'sha yuqorida aytdim-ku, shamga o'xshagan qiyos, mana shunga erishish uchun misol uchun odam o'zi yorug'lik chiqarish uchun o'sha darajaga erishish uchun ham hayotga munosib bo'lish kerak bo'ladi-da. Demak, hayot ma'lum ma'noda hayotda ham shunga qiyos qilgisi keladi-da. Atrofga men ziyo taratishim kerak ekan. Men shunga bir hissa qo'shishim kerak hayotda. Masalan, yurt ma'nosida gapiradigan bo'lsak, yurtimizni gullashi uchun Bahouddin Naqshband kechqurunlari yurar ekanlar. Odamlar ko'rmasin, men qilayotgan ishni. Ko'chalarni supurar ekanlar, o'zoqlarni tozalar ekanlar. Shu darajada vatanga xizmat qilish mana shunaqa deb bilganlar-da. Hayot deb bilganlar shuni. Mana shu xizmat qilishni hayot deb bilganlar. Bu shunchaki bilmagan, u kuni ham dushmanlarga ko'p bo'lgan va ularni ham ularga ham kurashga to'g'ri kelganda. Mana shu kurashning ichida, jarayonning ichida o'sha hayot bo'ladi. Dushmanning ko'pligi insonning o'zining fe'l-atvoriga bog'liq emasmi? Yo, bilasizmi, mana Lochin polvon degan o'tganlar, polvon aka ko'p aytadi, duo qilayotganda dushmaning ko'paysin deb duo qilar ekan. Hayron qolar ekan, qanaqasiga dushmaning ko'sa. Sani martabang oshib boraversa, mavqeing oshib boraversa, dushmaning ko'payaveradi der ekanda. Aslida u martabasini oshinishini, yuksalib borishini tilagan ekanda. Aslida men hammadan shubhalansam, demak men o'zim shubhali insonman. Bunday emasmi? Yo'q, shubha bu shubha yo'q. Dushman u menga dushman, bu menga dushman. Yo'q, menda emasmi? Naqshbandiyni, yana o'sha Naqshbandiy ta'limotini men yaxshi ko'raman, chunki bu kishining 700 yilliklari, hozir bu kishi haqida bir doston yozyapman. Shuning ichida men ko'proq Naqshbandiy aytadi-da. Yaxshiga yaxshilik qilish hammani qo'ldan keladi deydi. Sen mard bo'lsang, yomonga yaxshilik qilding. Bo'lsa qachon yomonlar tugaydi? Yaxshi bo'ladi. Ko'payib boraveradi ularga. Yo'q, biz o'zimiz ibratimiz bilan, yaxshilik borligi bilan ularga ta'sir qilishga uyalib, hech bo'lsa insofga kelib, baribir uning ham qalbida bir nimadir bir tug'ilgan-ku, faqat johil bo'lib tug'ilmagan-ku, ichida nimadir bor-ku. Ota-ota, momo-havoni farzandlarimiz-ku, ularda ham ma'lum bir tomchi bo'lsa ham bor-da, faqat o'shani uyg'ontirish kerak-da. Atrofdagi ota-onasidir, jamiyat, o'sha atrofdagilarning ta'sirida shunaqa yo'lga tushib qolgan bo'lishi kerak. Lekin biz uni uyg'otganimizdan keyin uni xatoligini ko'ra oladi. Chunki eng asosisi farzand taqdir turibdi bu. Men bir she'rimda yozganman. Xo'p, siz shunaqa odamsiz, shunaqa nima qilgansiz, lekin bir farzandingizga qarang deganman. Ertasidan nimani o'rganadi, nima qoladi u deganda. Ko'plar umri tugab qolganda qarilik bo'lgandan keyin o'sha bolalikka qaytganday bo'lib, keyin o'zini fojiasini anglaydida, keyin farzandlar navirlariga shuni singdirishga harakat qiladida. Balkim kechikmagan bo'lishi ham mumkin chunki ular. Lekin kechikkan bo'lsa, katta armon bilan o'tib ketadida. Shuning uchun shubha gumon narsa odamga yomon narsa. Gumon imondan ayriladi deb bekorga aytmagan. Shubha yomon narsa. Shubhalanmaslik kerak, to'g'ri so'z bo'lish kerak. Siz to'g'ri bo'lsangiz, baribir to'g'ri bo'ladi. Yo'qsa siz to'g'riligingizga uyaladi hech bo'lmasa-da, hech bo'lmasa uyalib, "Ya shu odam menga nima qildi?" deb. Men bilaman misol uchun, ba'zilar meni aldayotganligini, yomon nima qilayotganligini bilib turaman. Lekin shuni sezdirmaslikka harakat qilaman-da. Men boshqa narsa bilan, boshqa so'z yoki bir davraga borasiz g'iybat, bir davraga borasiz nima qilib, aytaman, nima kerak o'rtoqlar deb. Hammamiz bir millat farzandi bo'lsak, o'zimiz to'rttagina shoir yo nima bo'lsak,
ezgulik haqida, adabiyot haqida, san'at haqida, go'zallik haqida gapiraylik. Bular hammasi o'tkinchi, qoladigan narsa mana bu qoladi deb ularni ham da'vat qilishga harakat qilaman. Shuning uchun ko'pincha foyda berganini ko'raman, xursand bo'lishadi. Shunday yashash kerakki, borasini davom ettiring. Shunday yashash kerakki, boshqacha yashashga hojat qolmasin, joy qolmasin. Agar mali savolingizga qayta tug'ilganingizda kim bo'lar deganingizda, men agar boshqa inson aytganda, demak, men yashagan hayotim xato ekanligini, boshqacha yashashim kerak ekanligini aytib berdim. Shunday yashash kerakki, boshqacha yashashga hojat qolmas, o'rin qolmas. Demak, siz eng to'g'ri yo'ldan, eng ma'qul dil bayori dastbakor deb Naqshbandi shuncha yaralgan qancha o'nlab tariqatlar bo'lgan. Tariqat degani bu yo'l. Qanday qilib borishimiz kerak maqsadga deganda, mehnat ko'ngilda Allohni saqlagan holda joy qilib borish kerak degan. Mana to'g'ri yo'lni ko'rsatdik. Boshqa tariqatlarga hojat qolmagandan, siz ham shunday yashash kerakki, boshqacha yashashga hojat qolmasin. O'rin qolmasin, joy qoldirmaslik kerak. Bu qalbdan, yurakdan, iymon, e'tiqod, vijdondan kelib to'g'ri yo'lni, o'zingizga berilgan iste'dodni anglab olib, o'zingizni ichki olamizdan, ko'ngilingizni ixtiyordan kelib chiqib yashash kerak deb o'ylaymanda. Mana shunaqa deb tushunaman. Men shunaqa yashayapman deb ayta olaman. Xatolaringizni tan olasiz? Xatolarim juda ko'p, tan olaman. Hozir ham afsuski xatolar bo'lib turadi. Inson xatodan xoli emas. Chunki biz ojiz yaratilganmiz. Lekin xatoni vaqtida anglab uni tuzatish bu martlik ishida. Bilay aytaymiz sizlar eng ichlardagi kuchli kim? Kim polvon? Kim botir deganda o'ziga o'zini kuchi yetgan degani. O'zini o'ziga kuchi yet degani bu xatosini tan olib, o'shani to'g'ritishga Demak, o'zini o'zgartirishga. Men bu qilgan ishim xato bo'ldi. Ertaga buni yo'l qo'ymayman. Buni tuzatishim kerak deb. Kerak bo'lsa oshkora, kerak bo'lsa ijodda, she'rda, kerak bo'lsa ommaga, hamma ekran orqali ham buni aytish mumkin darajasi bo'lish kerak. Chunki keng shu xatoga yo'l qo'yilmaydi. Boshqa undan kelayotgan farzandlar, navaralar ham shu xatolarni takrorlamasligi kerak deb o'ylayman. Mana hozir nimaga intilib yashayapsiz? Nima sizga dalda beryapti hayotingizda? Men faqat shu ezgulikka intilaman. Ezgulikka intilaman. Dalda bo'layotgan narsa bu meni hal qiladigan ishim ko'pligi. 30 dan ziyod yig'ib qo'ygan drama bo'lar, doston bo'lar, esse bo'lar, shular borligi. Mana unday edi men. Unda har kuni ularni ko'z oldimda atay qo'yganman, shu ko'zim har kuni tushadi-da. Shuncha narsa turibdi, meni kutib turibdi. Qancha qahramonlar bor ularda. Qanchalab obrazlar bor misol uchun-da. Ular meni kutib turibdi. Men ularni yozmasam armon, buyuk armon o'tib ketadi. Boshqa kim yoza olmaydi, chunki deyman, yozganda men yozgandek qilib yoza olmaydi degan shu narsa meni doim kuch beradi, g'ayrat beradi, yashatirishga. O'zingizni juda yaxshi ko'rasiz shekilli. O'zingizni yaxshi ko'rishni yomon tomoni. Menda yoza olmaydi deyapsiz. Yo'q, menda baland yozishi mumkin, past yozishi mumkin, lekin men aynan men istagan narsa. Men istaganda, chunki hech qachon shoir bizda hali taqlid degan narsa bo'ladi. San'atkorlardami? Boshlanishda bo'ladi taqlidchilikda, qaysidir shoirga taqlid, lekin o'z yo'limizni, o'z uslubimizni topmasak, biz shoir emasmiz. Omadli inson omadli bo'lib tug'iladi. Endi taqdirda belgilangan deb aytdik-ku, o'sha. Hozir siz kurash dedingizda, bir ismga bir gap keldi. Sen qanchalik talpinaversang, talpinaversang, men seni sudrayman. Sen qanchalik menga tavakkal qilib tashlab qo'ysang, men seni ko'taraman degan gap bor. Albatta, nima deydi? Inson o'zini yaxshi ko'rish bu millatni, vatanni, odamzodni yaxshi ko'rish deb tushunamanda. Men o'sha yana Erkin Vohidning she'rlari bor. Shoir men deb yozadi. Aslida kim u men degani? Men deb yozgani bu men emasman. Men minglab odamlar nomidan yozayotgandek bo'lamanda, chunki xuddi menday fikrlaydigan, menday tasavvur qiladigan insonlar bo'lish. O'shalar nimasidan-da, shu shoir deb meni o'zim emas deb aytiladi. Shoir ko'proq el odamlar nomidan so'zlash harakat qiladi. Endi misol uchun biz katta da'vo qilmaymiz. Shular nomida aytib oldim, nima qildim, lekin shunga harakat qilamiz-da. Agar ular kimdir o'qib, meni qalbimdagini yozibsan, meni aytmoqchi bo'lib gapimni aytibsan desa, bu biz uchun katta marra bu. Biz demak o'z murodimizga yetibsiz degan. Demak, qaysidir ma'noda shoir ham tarbiya beradi. Albatta, albatta. Katta tarbiya beradi. Buyuk tarbiya beradi kerak bo'lsa, chunki Navoiydan millionlab odamlar tarbiya olyapti-ku. Biz Navoiyni o'qiganimizda hayotimizni o'zgartirish darajasida bo'lishimiz ham mumkin. Qaysi
xususiyatini erkak kishini siz kechira olmaysiz yoki kechirish mumkin emas deb hisoblaysiz? Erkak kishining qaysi xususiyati? Erkak kishidagi eng yomon nima bu nomardlik. Ayoldachi? Ayolda bu xiyonat deb bilaman. Ayolda xiyonat bo'lishi mumkin. Chunki endi u ham keng ma'noda, misol uchun faqat emas, erkak kishi misol uchun va'da berdimi, aytildimi, otilgan so'z, otilgan o'q deyiladi-da. Mard kishi hech qachon qaytmaydi-da, o'sha maftun qullarda nomardlik. Ayollar misol uchun shoirni agar ayolni oladigan bo'lsangiz, bu fidoi bo'lish kerak-da. Shunga mahkum deyish ham mumkin-da. Chunki u agar anglab yetsa, bu odam shu narsani yozyapti. Bu narsa kimgadir foyda beradi, qoladi. Men shunga sharoit yaratishim kerak. Menga ko'p meni qiladigan vazifalarimni ham zulhumor oilam ko'tarishga o'sha bolalar tarbiyasi deysizmi, oiladagi muammolar hal qilishga harakat qiladi, menga imkon qoldirish uchun. Shuni anglay oladi. Bu mahkumlik endi ijobiy ma'noda. Har bitta narsani nisbiy qarash kerak. Bu u o'zigi uchun yaxshi xizmat ma'nosida, bir faoliyat ma'nosida deb bilish mumkin-da. Lekin shuni qilsa bu yerda vaqt qoladi-da, vaqt qoladi. Men endi qanotimga, men kech uylanganman, bolalarim endi qanotimga, menga endi imkoniyat tug'ila oldi-da. Shu paytgacha bo'lgan hayotimiz ikkitasini olib borish juda mushkulda, misol uchun. Men bir hafta agar bu yoqqa uzilib ketadigan bo'lsam, bu yerda qancha narsa qolib, men vijdonim qanday nima bo'lishim, bitta o'zi oilam qanday ko'tarilyapti, etlayapti degan narsa bo'ladi-da. Ana shu ma'noda ayol kishi o'zini mana shu qaysi sohada bo'lishidan qat'iy nazar yordamchi bo'lish kerak-da. Shunga imkon bor. Agar misol uchun ayolda shunaqa iste'dod yoki nima bo'lganda, ongli kishilar unga yo'l berishi mumkin, unga imkoniyat yaratib berishi mumkin. U o'ylar, xo'jalik ishi bo'ladimi dedim men, bozor ishlari bo'ladimi, boshqa muammolar bo'ladimi, hal qilish kerak bo'lsa bunga yo'l. Juda ko'p buyuk yozuvchilarni, shoirlarni hayotini o'qisangiz, xuddi shunaqa-da. Er va xotin qo'sh ho'kiz deymiz-da. Demak, er dangasaroq bo'lsa, ayol sudraydi. Ayol dangasaroq bo'lsa, er sudraydi. Yoki bu fikrga siz qarshimisiz? Erkak baribir topuvchi, ovchi, oilani boquvchi bo'lish kerak deb hisoblaysizmi? Yo, endi ko'plar shunaqa tasavvurda. Men qo'sh ho'kiz deganga qo'shilaman. Misol uchun hozir jamiyatimiz shunaqaki, misol uchun mana oilam ham jurnalist. U mendan balaroq emas, chunki ham madaniyatni tugatgan, ham xalqaro jurnalistikani tugatgan, mendan ancha baland sport kanalida misol uchun ishlaydi. Mendan baland dunyo qarashi baland demoqchimisiz yoki? Oshkor aytyapman. Endi siz moddiy tomonni nima aytyapsiz, u moddiy tomon ikkinchi darajali narsada. Lekin bir-birini tushunib yashashdan katta narsa yo'q. Tushunib, bir-birini to'ldirib, bir-birini anglab, hurmat qilib, qanoat qilib kerak. Qanoatning ham chegarasi bor deydilar-ku. Ya, albatta qanoatni chegarasi bor, chegarasi misol uchun endi o'sha inson misol uchun nimadir zarur bo'ladi-ku, misol uchun o'shanga qanoat qila olmay qolishi mumkin-da. O'shanda ajralish kerakmi? Yo'q, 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 yo'q. Bu hayot bilasizmi? Bu faqat o'zimizga ma'lum bir kichkina sabablar, to'siqlar bilan mana hozirgi atrofdagi voqealarni ko'rsam, men uyalib ketaman-da. Bu eng avvalo bularni o'sha bir-birini anglashda yulduzi bor, unsuri bor, muchali bor. Bularni anglashilmasdan oilalar boshqa tomonlardan kelib nima qilinadi? Lekin bir-birini anglab, bir-birini har tomonlama mos kelgan odamlar hech qachon nima qilmaydi. Buni yengib o'tish kerak. Oila qurgandan keyin 3 yil, 4 yil, uzog'i bilan 5 yil anglashuv jarayoni bilan. Men o'zimni hayotimdan kuzatib o'tdim. Shundan keyin siz oila, er xotinga nima qilishni yoki er teskarisi xotinga ayol nima qilishni bir-birini anglab, tushunib, to'ldirib, hammani o'zini qobilmasi bor-da. O'shandan kelib chiqib, oilani birga olib borish kerak-da. Asosiy bu yerda farzandlar. Kelajakda qoladigan farzandlar yaxshi insonlar bo'lishi shu. Ular bari qush uyasida ko'rganini qiladi. Bu yerdagi janjallar, nimalar bularni baribir oxir-oqibat yomon yo'lga olib ketib qolishi mumkin. Mana shu janjalli oilalar ajralgani ma'qul. U endi bir-biriga nima qilmasa, u ertaroq nima bo'lgani. Bo'lmasa sevgiga shoir sifatida bir ta'rif bering. Sevgi bu buyuk ne'mat bu. Sevgi buyuk ne'mat. Kimdir bu biologik jarayon deydi. Kimdir aytadi? Sevgi bu vaqtinchalik bir qismat. Bir o'sha oilamga bag'ishlab yozganimda sevgiga shunaqa bir sevgilim, sen xursan, tarisan, qalbimning noyob gavharisan, yoningda hamisha shar'iyan, sevganman,
sevyapman, sevaman, oxirida shu sen borsan yer obod, ko'k obod, sen borsan munavvar bu hayot, men esa chorshaming umrbod, sevganman, sevyapman, sevaman. Doim sevib yashash kerak, o'shanda hayot zavqli bo'ladi, oila tinch bo'ladi va uzoq umr ko'rish menimcha nasib qiladi deb o'ylayman. Qalbni tinch kerak deysizmi? Hech qachon bir-biriga sevib tuymaslik kerak-da. Qaysidir o'sha yil o'tgan sari, umr o'tgan sari odam yana ham mustahkamlanib, yana ham qattiqroq bog'lanib borish kerak-da. Mana shunaqa muhabbat mangulikka olib boradigan muhabbatda bu insonni avaylaydigan aslaydigan. Yoningizdagi insonni borligicha qabul qilasizmi yoki tarbiyalashga harakat qilasizmi? Agar ojiz hammamiz ularga ham aytaman, meni ham ojiz tomonlarim, xato tomonlarim aytinglar, ularni aytib turishadi. Shundayligicha qabul qildingizmi? Yo'q, yo'q. Men misol uchun unda kamchiliklar bo'lsa, o'z yuzlariga aytib, mana shu hozir xato bo'ldi, mana bu harakatsiz xato bo'ldi. O'sha xato yana takrorlansa-chi? Yana takrorlanaversa. Yo'q, takrorlanmasa endi bir marta, ikki marta bo'ldi deb o'sha qat'iyroq aytishga harakat qilinadi. Chunki siz tanlagan insonni anglagan inson albatta anglab yetadi. Odam o'zgartirib bo'ladimi hozir? Yo'q, o'zgartirib bo'ladimi emas. Odamzotni o'zgartirish qiyin. Bir tog' ikkinchi tog'ga ko'chdi desa ishon, lekin bu odam o'zgardi degani ishonmang degan uni bilaman. Lekin harakatlar haqida gapiryapmiz biz, odatlar haqida gapiryapmiz. Buni inson yengishi mumkin. Fe'l-atvor emas. Yo'q, u fe'l-atvordan, lekin harakatlar chunki kundalik hayotga kerak bo'ladigan, kundalik turmushda o'sha chiroyli ko'rinish, kiyim kiyish deysizmi, ovqat pishirish, boshqa harakatlar, bir-bir muomalalarda xushchaqchaq, o'sha oiladagi muhitni baribir ma'lum ma'noda er-xotin maqladida. Shu muhit go'zal bo'lsa, kelgan mehmon ham, bunda yashayotganlarga ham go'zallik bo'ladi-da. Mana shu go'zallikni yaratguvchi insonning o'zi qalbi go'zal bo'lishi kerak aslida. Mana shu qalb go'zalligi bu qondan kiradimi yoki yo'q, qondan ham kirgan bo'lishi mumkin, avlodda ham bo'lishi mumkin, lekin inson hayotni go'zal qilish, o'zini avvalo go'zal qilishga harakat qilish kerak. O'sha Chexovda gap bor, insonda hamma narsa go'zal bo'lishi kerak, degan eng oxirida fikri ham deydi-da. Faqat tashqi nima emas, odam ko'ngil toza bo'lsa, qilayotgan harakatlariz ham, odamlarga gapirayotgan gaplariz ham go'zal bo'ladi, hayot ham go'zallashib boradi-da. Shunga nima yetsin. Hali ko'p yashaymiz, Xudo xohlasa. Hali ko'p sevamiz, Xudo bersa ish. Boshimiz ustidan uchib o'tadi, hali qancha bahor, yozi, kuzi, qish. Hali yasharamiz eski tan ichra, 80, 90 voylar tug'lar balki. Hali bag'rimizda gullaydi g'uncha, axir biz o'zbekmiz, turkiylar qavmi. Hali saflarimiz kengayib borar, men ham shu saflarda borman, tirikman. Qalbimda guppillab turgan tuyg'ular, umrimni yangilab turar tamoman. Keyin o'lim bo'lmas, keyin ruh mangu, zamindan uzoqda, yerdan yiroqda, muhabbat mulkida, ko'ngil yurtida hali ko'p yashaymiz, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Hali yana ko'p uchrashamiz va ko'p suhbat quramiz, Xudo xohlasa. Qiziqarli suhbatingiz uchun katta rahmat. Azizlar, bu ikki eshik orasi ko'rsatuvi edi. Chorshanbaga menga o'zlarini kitoblarini hadya etibdilar va yozibdilar. Insonlar qalbini kashf etishdan charchamang debsiz. Qalbingiz doim go'zal bo'lsin. O'zingizni va qalbingizni doim ehtiyot qiling va asrang. Keyingi ko'rsatuvlarimizgacha ko'rishguncha sog' bo'ling.